Bir pastgina yonimda o'tir. Bir kungina yotib ket o'g'lim. Atrofimda aylanib gir-gir. Takrorlardi onam shu so'zni. Bu gal derdim yuragim toshib. Endi kelsam qolaman ena. Shafqati yo'q bu kunlar shoshib meni olib ketar degani. Topganini tuguncha qilib qo'llarimga tutqizar edi. Meni zo'rg'a bag'ridan yulib mashinaga o'tqizar edi. Bazmlarga topar edim vaqt. She'r o'qirdim yona va yona davralarni bilar edim baxt. Sizga. Sizga vaqtim yo'q edi ena. Siz tog'imni cho'ktirib qo'yib ketar edim toqqa lolaga. Sizga azob chektirib qo'yib yayrar edim yashil dalada. Majnun tolday egdirib sizni ketar edim terak bo'lay deb sizdan ayab bir tunlik so'zni she'r yozardim yurak bo'lay deb. Chaqqon edim rozi edi mendan ham uy ham ish ham majlisxona. Shunchalar band edimki chindan sizga. Sizga vaqtim yo'q edi ena. Kechiksam ish kechirmas edi. Koyinardi kechiksam uyum davralarning chiqardi dedi. Faqat enam kutar edi jim. Shan davralari ketdilar tarqab. Bayramlarim mensiz ham obod. Goh dardlarim yig'lar qop-qop. Yolg'izlikdan solgim kelar dod. Shunday g'amlar bo'lar ekanki tushunmaskan onangdan boshqa. Tinglamaydi seni birovlar. Boshlaringni urasan toshga. Qabringizga chopaman bot-bot. So'zlashay deb qona va qona. So'ramaysiz holimni hayhot. Endi sizda vaqt yo'qmi?